Nasim Xolov muxlislari bugun ajoyib gollar shodasini tomosha qilishadi. Marhamat. O'zbekiston degan nomni yo'qotish kerak. Bu dunyoda eng yomon narsa armonlarda, hasratlarda o'lib ketishdan Alloh asrasin. Qaysi xayrli, qaysi yomon, qaysi yaxshini faqat Alloh o'zi bilguvchidir. Dinda ummati g'amida yurgan odam gapiryapti. Endi qaraylar, erkakcha bo'lib, oddiy mardikorcha fikrlaylik, oddiy erkakcha bo'laylik. Menga chiqib yotadiki, "Oy" dedi, "O'zbekistonda imomlarini naqiman, olimlarini, qani olimlaring? Haqda aytadi olimlaring. Agar xudodan qo'rqadigan bo'lsa gapirish kerak edi. Qani ana ularda gapirilgani? Qani? Ana endi shu joyda stop. Bu o'zidan mulla yasa bo'lgan, ya'ni o'zbekona deb bilardi kiyib olib turib, o'zbeklar davay birlashaylik deydigan bu mulla akamizni endi asl niyatlarini eshitamiz. Ya'ni asl maqsadlarini eshitamiz. Qani birinta masjidingda gapiryaptimi? Ey o'zbeklar, ey o'zbeklar, sal insof va vijdon, kelinglar birlashaylik. Kelinglar birlashaylik. Bu xoinlarni sobiq kommunistlar tayg tugi bilan olib, o'zimizda adolatni, davlatni, huquqiy bir davlatni quraylik, dinimizga erkinlik, odamlarga ish bilan ta'minlanadigan ittaga ko'zsal aqlli farosatli yuritadigan o'zbeklar birlashaylik. Kinglar, nima-nimangdan qo'rqasan? Nimadan qo'rqasan? Amerikada bo'lsa ham qorinda g'amida yursan, Rossiyada yursan ham qorinda g'amida yursan, Kanadada bo'lsa ham qorinda g'ami maddochilik, xoinlik qilyapsan. Qachon dinda g'amini qilasan? Qachon ummatni g'amini qilasan? Qorinda g'am, mashina olayin, katta uy olayin, qorin faqat shu. Hamma joyda bo'lsa o'zbek shu qorinni g'am bilan yuritdi. Endi do'stlar, kelinglar bu insonni asl basharasi, ya'ni asl maqsadini eshitamiz. Bu xotinlarini, ayollarini ishtan siqib qo'ygan, xohishlar ko'payib ketgan, ayollarni mardikor qilgan joyda erkak rijol tug'ilmaydi, Amir Temur tug'ilmaydi, Jaloliddin Manguberdilar, Imom Buxoriylar tug'ilmaydi u yerda. Xizalak dayislar mana xizalaklar bosib ketdi. Mana ana bir Rustam xizalak deganlari ko'chada o'qiylik ko'chada. Qachongacha qo'rqib yashaysizlar? Aytinglar, qachongacha qo'rqib yashaysizlar? Nimang qoldi? Ertaga o'lsang nima nima deb dinga, din sizlarga nima u? Sizlarga namoz, beshor namoz o'qishmi? Din sizlarga roza tutishmi? Agar Allohdir bir xil aytadi, duo qilsak yetadi. Ha, duo qilamiz. Alloh musulmonni quroli, lekin payg'ambar ham sizlardan yaxshi duosi qabul qilaydi-ku. Lekin u bitta duo bilan turmadi-ku. Xoin, pedofil bira, bachchavoz, iflos, xoin hammasi. Kasal odamlar sizlar boshqaryapti. Bu dunyoda armonlarda, hasratda o'lib ketishdan Alloh o'zi asrasin. Alloh xohlaganga hikmat beradi, xohlaganga beradi uni rahbarlikda, liderlikda. Sen xohlaysan, sen harakat qilganingni Alloh bermaydi uni. Imom Buxoriy avlodimiz, At-Termiziy avlodimiz, Jaloliddin Manguberdiga kina qilamiz millionlab. Jaloliddin Manguberdini kina qilgancha undan ko'ra bir uni rijolligini qilgan amalda. Chikkada yurganlaring xoin hammasi. Bitta vizaga O'zbekiston kirib chiqqan ana qilganing xoinlik qilib, onasini ham otasini ham imonini ham sotyapti vijdonsizgalar. Sen xoinlar, ertaga biza borsak sizlar ki qochasan, qochib ket. Inshaalloh bizlar mana 100 ming, 200 ming yig'laylik. Bizlar yig'irlab boramiz inshaalloh. Sizlar sichqonning 1000 tanga bo'ladi inshaalloh. Yaqin qoldilar. Mana asl basharasi. Asl yuzi ochildi. Hatto o'zi o'zbek bo'lib turib, o'zini ota-onasi, bobolari yashaydigan mana shu zaminda 100 ming, 200 ming kishi bo'lib turib, bostirib kelishni niyat qilyapti. Mana asl basharasi. Mo'min mo'minni qonini to'kishi haromligini hammamiz bilamiz. Endi bu mulla akamizga bitta savol. Maqsad nima? Musofirlarni hammasini xoinga chiqaryapti. A sen kim Kazio? Sen o'zing kimsan? Sen qayergadir musofir bo'lib yubsam, men o'zingni vataningga turib shuncha gapni gapiryapsanmi? Seni vataning qayerda? O'zbekchani qayerda o'rganding, Kazio?
Bana şu savol kıyını yaptı beni. Uzbekistan digen namde yukaç gerek. O mi yapsa? Uzbek milleti digen millet digenmez. Uzbekistan digen derslerini 1924 için necas kamuristler tutup gitken. Yapıyor, yapıyor. Bugün moç natifet böyle de şekilde. Menimce eşitmeye koyan, düşünmeye koyan insanlar cüde köbbesi gerek oramızda. Kelinler, boş katına eşitemiz. Bana Kırgızlardan, Kırgız ağalardan ana kıyna. Kırgız ağalarda kanayna. Uzu az gene gene Kırgızlar. Az gene gene Kırgızlar. Bunlarda pulu yok, Uzbekistan'da gidiyor. Boy devlet yemiyor, hal ana olsun yemiyor. Neki hemmeti var. Bunlarda şicatı var. Uzbekler dayıyız gene gidelek. Kez yol gel, eplos gitti gel hamması. Dostlar, keçirasılar men eski videolardan koyup beripam. Uzur, uzur. Da, eşitkenlerinde bu mulla akamız bundan bir yıl oldun bütün Özbeklerde dayus hezalak deyip çıkan idi. Lekin afsus ki öşe payeti kulağını çözgenimiz yeterli bir vakit şekilde endilikte bütün Özbek milletini yok atış gerek deyip video kılıptı. Uzbekistan degen namde yok atış gerek. Uzbek milleti degen millet degenmez. Uzbekistan degen derslerini 1924 için necas kamuristler tutup gitken. Kırgızistan de, Tacikistan degenler yiysin bula bir buranı. Siyaset bu. Hayırda var tarihte. Senin mehtanadigen İmam Bukhari'in, senin mehtanadigen Amur Timur'in, senin mehtanadigen At-Tirmiz'in hayatta tanımaydı Uzbek milletini. Hayatta tanımaydı. Kaylı var, kare var, kitaplarını kare. Amur Timur degen mehtanadigen bana Türk boğunu denmez degen. Uzbek milleti denmez. Uzbek milleti denmez demegen. İmam Bukhari gibi etmegen. Seyfettin Kudüs'ü gibi tanımaydı gerek bize. Kaçan bize, kaçan bize birleşemiz. Akrom, Akrom. Yo kötüngü kısa bir yor. Yo moçını kötüngü kıstırıp koyamız. İlacı barıca hareket kıyın. Tinchroq yurishga. O'zingdan mulla akani, qora akani yasab olib turib, o'zing gapirayotgan zabonni haqorat qilib o'tiribsan. Ay iflos. Ras o'zbeklar yo'q bo'lish kerak ekan. O'zbek millati dayus xizalak ekan. A sen kimsan unda? O'zbek zabonida gapiradigan o'zbek o'zbeklarni qo'pol bo'lsa ham bir siydigidan sachiragansan-ku o'zingam. O'zbekni bolasisan-ku. O'zbeklarda dayus xizalak deb sen birinchi uchratda sen menimcha otangda aytyapsan. Butun urug'ingdagi erkaklarda aytyapsan. Ayollarni fohisha deyapsan. Menimcha u butun urug'ingda o'sha girda atrofingdagi qavmi qarindoshlaringdagi xotin-qizlarni pesh qilmagin. To'g'ri, hozir birlikda bir bo'laylik deyapsan, bilmadim sen bilan kim bir bo'lish kerak. Nemislarmi, yevreylarmi, yo o'rislarmi? Kim sen bilan bir bo'lish kerak? Inglizcha gapir unda. Nemischa gapir, ruscha gapir. Qadaringa na'lat. Nima o'zbekcha gapiryapsan? Bu yerda o'zbek yigitlari, o'zbek insonlari, o'zbek erkaklari va ayollari yashayapti. Avvalambor millatni yo'qotish kerak deb chiqmaydi inson. Boshiga salla o'ragan inson. Birinchi ochratda Qur'ondagi birlikni, mu'min musulmonlarni birligini taklif chiqish mumkin. Bilmadim endi bunchalikka sen qirg'izlarda tarafini olib chiqyapsan. Ha, qirg'izistonlik aka-ukalarimiz rosa ko'tingda yechib turib savalaganmi deymanda. Yo qulog'ingni yaxshi cho'zishganmi deymanda. Erkak bo'lsang,
o'sha Yevropada turib shunchalikka gapni gapiryapsan. Bir adresingda aytchi, bir ko'raylik, bir eshitib qo'yaylik. Ayta olasanmi adresingni? Qaysi shaharda, qaysi ulitsada, qaysi prospektda yashayotganingni, qaysi kvartirada turganingni, qaysi uyda turganingni ayta olasanmi? Yo'q. Sen butun millatni qo'rqmasdan haqorat qilishga duxing yetadi. Butun millatni dayus xezalakka chiqarishga duxing yetadi. Lekin seni afsuski Akramjon duxing yetmaydi adresingda aytgani. Chunki qo'rqoqsan. Chunki sen nayobniksan. Chunki sen faqat buyurtmaga ishlaysan. Chunki senga faqat akalaring o'sha Yevropadagi o'sha LGBTni o'sha eng glavniylardan bittasi senga soqqa otib turadi. Bu millat titish uchun. Bu bir vatanda yashaydigan insonlarni o'rtasiga parokanda qilish uchun. Konkretni maqsading bormi? Maqsad yo'q. Endi do'stlar, bu videoni qilishimdan maqsad bu Akrom degan kuchuk qo'pol qilib aytganda juda o'zidan ketib qoldi. Hozirgi yoshlarimizni hammasini miyasini aynitib, sassitib, xohlagan yo'liga yurg'izmoqchi bo'libdi. Afsuski, hozirgi yoshlarimizni o'zi miyalari, aqllari juda ham zo'r ishlaydi. O'sha men olib chiqadigan erikni aqlichalik mana bu qora akami mulla akani aqli yo'q, aqli pas. Hatto vatanim deb, aka-ukalarim deb, olg'a o'zbegim deb mana shu kichkintoy 13 yosharli bolani aqlicha bu iflosda aqli yo'q. Akrom, bu senga ogohlantirish. Agar yana bir marta xuddi shunday o'zbeklar dayus xezalak deb chiqadigan bo'lsang, bilib qo'yki, birinchi bo'lib sen o'zingni aka-ukangni va otangni haqorat qilgan bo'lasan. Ya'ni seni otang ham, seni aka-ukang ham o'sha dayuslarning ichiga kirib qoladi. O'sha xezalaklarning ichiga kirib qoladi. Agar sen yo'q, men boshqa millatdanman deydigan bo'lsang, fik aralashyapsanmi o'zbek millatiga? Agar sen qirg'izistonlik yoki boshqa millatlik bo'lsang, qaysi millat bo'lishingdan qat'iy nazar, ko'tingni qissib yurgan bo'lmasam qistirib qo'yamiz seni ichki mulloni. Men iltimos qilar edim aka-ukalarimizdan ham bunaqangi ifloslarga e'tibor berib yoki kanallarga kirib o'tib o'tishlaring shart emas. Hammaga rahmat, umrlaring uzoq bo'lsin. Endi qani bir o'zbekistonlik aka-ukalarimiz kommentariyada bu qora akamiz to'g'ri aytyaptimi, noto'g'ri aytyaptimi bir yozib qoldiringlar. O'zi zo'r sevgi xorlaringni yaxshigina mochni o'tirib olib turib o'qiydi. Hammaga rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin.